Neşte dexametazon var, mal içinde. Ben katta hemşiresiz misiniz? Kızlarda uyutuş gerek. İn bemorga yakın xodim hemşire hisoblanar. Bitta shikoyatchisi kasaldan. Murosasiz munosabatda bo'laman. Mehr haqiqiy bo'lsa tibbiyotni mana shunaqa o'zgartiramiz. Yig'ilmoqmi? Har bir nimalar qilib beraylik, aka, nima dardingiz? Menchi, men obyektivniy rahbarman-da, sizdan talab qilish uchun bir narsani sharoitni qilib beraylik-da men. Ularda bitta-bitta qiyshiq yopishtirilgan, to'g'ling, siz bo'lim mudir kim bitta? To'g'rilamaysizmi? Qarang, qana yopishtirgan. Если какие-то пожелания, если вопросы будут, я готов ответить. Kerak-ki o'zingiz ko'rib chiqasiz, bu inventarizatsiya chiroyli emas-da, boshqacha qilaylik. Yaxshi bo'lib qoyla. Birorta kamchiligingiz bo'lsa, menga ayting. Vrachlar yaxshi qarashyaptimi? Ha, yaxshi, kamchiliklar yo'q ham. Ayting, kamchilik bo'lsa, aytsiz, bugun mashhitda hal qilgani chiqdim-da men. Yaxshi bo'lib qoldingizmi, ota? Juda yaxshi. Kamchiliklar yo'qmi? Men bitta narsaga to'g'rilab ketay, men shu siz qo'shlar xuning-da. Qarashim. Siz o'zingiz qarang, chiroyli kiyim olganingiz, ustoz. Qo'lini qisingchi, qo'lini. Yo, sindirib olmaymiz, qo'lini nozik bo'ladi. Amalingiz nima? Shuni chiroyliroq qilsa bo'ladi-da, internetga kirib turib, mana shuni qo'yishni texnikasini qilsangiz, mana bu bemor xafa bo'ladi-da, nima muammo qilsangiz. Eski tizim mayli, bo'ldi qoldi, yangi tizimda ishlaylik. Vatanim deydigan yigitlar to'xtatdi bu xalq. O'shani shuni oqlash kerak, sharaf, sharaf. Antikorrupsiya. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovichning tashabbuslari bilan Farg'ona viloyat Sog'liqni saqlash boshqarmasiga yangi rahbar tayinlandi. Ya'ni yangi rahbar tayinlanganidan so'ng jamoatchilikning fikri shu bo'lyaptiki, bu rahbar tayinlangandan buyon nima ishlarni qildi? Hozirda biz birgalikda Farg'ona viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i bilan birgalikda yurib, aynan o'sha tibbiyot birlashmalarida va o'sha tez tibbiy yordam ko'rsatish muassasalariga kirib, kasallar bilan, ya'ni bemorlar bilan suhbatlashib, ularning fikrlarini jamoatchilikka havola qilamiz. Bu yo'g'ini muhokama qilish hurmatli fuqarolarimizga havola qilamiz. Rahmat, bizni kuzatishni davom eting va biz bilan birga bo'ling. Bu harakatimiz bilan albatta Farg'ona viloyat sog'liqni saqlash tizimidagi o'zgarishlar, dastlab undan oldingi nima bo'lgan va hozirgi o'zgarishlarni ko'rsatib, jamoatchilikka havola qilib berishga bel bog'ladik. Astoydil. Rahmat, bizni kuzatishni davom eting. Antikorrupsiya. O'zgartirmasak boshqa iloji yo'q. Prezidentimiz ham, hokimimiz ham, vazir ham rozi bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, kechmisiz. Yaxshi, yaxshilar. Rahmat. Ko'raylik-chi, apot qilaylik-chi. Bemorlar. Oshxonami? Oshxonami. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yoqimli ishtaha. Yaxshi davolanyapsizmi? Suyimsiz? Bemorimizni ayalari, yaxshimisiz? Kamchiliklaringiz yo'qmi? Men yangi sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'iman. Yaxshi qarashmasa, yo bir kamchilik bo'lsa, menga aytasiz. Hayit bilan tabriklab keldik-da. Rahmat. Yaxshimi? Yaxshi. Mehrlimi tibbiyot? Ha. Mehrli bo'lsin deb qattiq harakatdamiz, xudo xolasa. Yangi qo'yishdi hukumatni ishonchini oqlaymiz, xudo xolasa. Prezidentimizni, vazirimiz, hurmatli hokimimizni, ha? Qaytayotishibdi farzandingiz. 6-chi falatda. Kirib ko'raman o'zim. Sovuq emasmi, nimalar? O'tiraveringiz, o'zingiz kirib ko'ring. 6-chi palataga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. O'tiring, o'tiring, o'tiring. Bu qissamiz. Yozavatmandan kelishgan. Mo'shotim. O'tgan bakteriya infeksiyasi bilan kasirat murojaat olyapti. Holatlari yaxshi, istimolar tushib, azoblashlari kamayib. Holat ancha stabillashdi. Kamchiligingiz yo'qmi? Ayz yaxshi. Bu yuvitcha. Bu yuvitchamiz qarayishi bilan kelishgandim, operatsiya qilib yetib, amaliyot qildim. Assalomu alaykum. Ota, yaxshimisiz? Salom. Qani so'rash qo'ymaysizmi, assalomu alaykum.
Mollarda ki zorlarni ishlatinglar. Hammasi har xil. Uni aytmoqchi ekan. Har xil tarzdagi bir xilidan qilib yaxshi qilamiz. Ismingiz nima siz ota? Surashbek. Assalomu alaykum, Surashbek. Javob beraman, shukrki. Kamchilik yo'qmi? Qayerdan keldilaringiz? Shoshilib. Qayerdan keldingiz? Ko'rsatish. Yaxshi qarashyaptimi? Hayit bilan tabriklayman, ota. Sizni. Men boshqarma boshlig'iga bir e'tirozingiz yoki savolingiz bo'lsa, eshitishga tayyorman. Ha, bu yaxshi bo'lib qoldilar. Bu yigitchi, assalomu alaykum. Sizlar bilan kelishgan. Bugun 4-chi sutkasi, holatlari yaxshi. Juda yaxshi. Kamchilik yo'qmi sizda? Yaxshi qarashyaptimi? Hayit muborak bo'lsin. Dorilab berishdimi, yaxshimi? Sovuq emasmi? Xonada? Bo'l yaxshi. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Bu yigitchaning onasi bunda 6 kunligida ingichka ichak atrezi yasatishi bo'lgan ekan. Bo'ldi, bo'ldi, tengmi? Hozir o'sha qismat ichak tutilishi bilan kelishgan, kasalati dorilar olyapti. Ichak o'tkazuvchilari tiklangan. Xonada yaxshi bo'lgan. Bo'ldi, mayli, mayli. Orsa ozodan berib turibdi, shuni ichib turgan, beros ichgan. Yaxshi. Mama bo'pti bo'lmasam, yaxshi o'tkazib oling, ha, hayitlarni. Menga bir topshiriqlar yo'qmi, kamchiliklar? Sotmasdan. Bizda qanday bemor bo'ldi, atasdan kim holatda? Assalomu alaykum. Dori-darmonlarimizda biz bo'limda 100% kasallarga ta'minlangan. Kim bitta atvest senga? Abdulla Narsa. Chaqiringchi. Masalan, dexametazon nechta bor hozir aslatkada? Ko'ringchi, daftaringizni. Nechta dexametazon bor? Nalichida. Shuna tizim bormi? Men onkologiyada rahbar bo'lganman. Bor, bor. Qabul. Kimyo dorilarida mana shu astatkada nechta bo'lsa, shuni ta'minlaganman. Zunna bo'yicha. Hayajonlanmang, ko'rib o'zingiz ishingizni ko'rsating. Nechta dexametazon dorisi mavjud? Dexametazon BM. Bo'limimizda nechta dexametazon bor? Qan ko'rsatingchi 28-ta? 28-ta statkada dexametazon bor, ha? Ultran degan dorichi. Ampula. Ultran. Ultran. Doğru. Dorilarga qattiq turish kerak. Bu dorilarni xiyonat qilmaslik kerak. Bitta shikoyat tushsa kasaldan murosasiz munosabatda bo'laman. Xalqni aldamaylik, qo'yinglar. Bu xiyonat eng yomon narsa. Shuni bitta-bitta yuribmizki to'g'rilab. Gurko Sarakovga nechta? 40%. Ustam tekshirasmi kerak har kuni? DFX bor, bo'limlar kesimida ko'rinadi. Har hafta raport qilib, standart litchini qilinayotgan ulardan nechi foizi tashqaridan kiryapti, nechi foizi o'zimizda ta'minot. Ko'proq ulardan hirubitsik profilda infuzion terapiya, ular o'zimizda 15 xil ishlab chiqariladi. Antibiotik terapiya o'tkazadilar, antibiotiklar olamiz. Qolgan dorilar
Bor. Ultram. Qaysi turlarda tashqar uncha-uncha narsa yozilmaydi. Hozir 100% bu narsa holatlar muammo bo'lganda ham o'zimiz shifoxonada ishlab chiqardik, infuziyada ham uzilish bo'lgan. Yo'q, bo'lgan. Nimalar qilib beraylik aka, nima dardingiz? Menchi obyektivni rahbarmanda, sizdan talab qilish uchun bir narsani sharoitni qilib beraylik-da men. Nima yordam beray? Bir nima tashkillaymi? Ammo yo'q hozir bizda. Chunki siz orqali butun faqat talab faqat biz o'zimizda, biz o'zimizda ishlashimiz. Shifoxona tomonidan hamma qilinadi. Ya'ni keyingi safar kelganimda Sarakovga desam, Sarakovga qayerda nima dori yozganingizni ham bilmayapsiz-ku. Katta hamshira bu qizlar postovoy hamshirada. Kim javobgar bo'lib ularga o'zi? Hozir bu qizim Hosimiya qabul qilganida hozir jurnalga ko'chirib har birtasini olib kelib mixralardi. Bu qarang, bu bitta dorisini topolmasa u dorisini. Qayerda yozilgan? Qarang, Sarakovkani topingchi. Sarakovka necha 40% lik glyukoza. Nimaga yo'q sizlarga? Nima yo'q sizlarga? Nima meteor nomi yozilgan bo'ladi, chiqib turadi. Endi ochsa, shu yerga kiradi, bu unaqa. Reyni masala hammasi. Kim yozadi bu jurnallarni? Dasturiy hamshira. Nazorat sizdanmi? Siz javob berasiz, boshingiz bilan javob berasiz. Xalqni dorisiga javobgar bunaqa siz yozgandirsiz, topolmay turgandirsiz, men hozir. Bular rasmiy qurishgan ekan. Xalq ishonsin-da, tibbiyotning mehrliligiga, shu hurmatli prezidentimizning ta'minotlarini mana 90% dan oshiq deyshyapti. Buni xiyonat qilmaylik-da. Men bitta yozibsiz, men o'sha payt qo'yibsiz, mana yozganman. Nechta? 17 ta to'g'ri. Xo'p, beringda o'sha qanday? Bor narsa shu tushunada yozib qo'yinglar, mana aytgan glyukoza. Ko'rsiz, nima ochsiz? Birinchi safar yuribman, keyingi safar. Vaqtimizni ham olmangda obyektivni. Kelaylik, ko'raylik. Assalomu alaykum. Bu yerga 2 ta bo'lim bo'ldi hozir. Siz kimsiz, vatan? Hamshira, ismingiz nima? Dilrabo Abdujabbor qizi. Sog'liqni saqlash vazirimiz kim? Sog'liqni saqlash vazirligi. Katta hamshira sizmisiz? Qizlarni o'qitish kerak. Eng bemorga yaqin xodim hamshira hisoblanadi-yu. Hamshirani qattiq tarbiyalash kerak. Hamshiralardagi korrupsiyani ham juda qattiq olaman. Men shuning uchun keldim bu tizimga. Korrupsiyani yo'qotish uchun keldim. Eksternida ham, onkologiyada ham, bolalarda ham hammasida bitta hamshira olinsa, mendan o'tadi qilib qo'ydim hozir. Kadrlarni. Har bir hamshirani, hamshiralar bo'yicha Qudoyarov Asilbek Anvarovich deyishingiz kerak-da siz. O'smir o'g'il bolalar xonasiga kiraylik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hayatlar bilan. Rahmat, uzayman. Suyumsizlar? Yo'q, bolalar qo'shilib qandoqlar bo'limiga bemorlari hozircha o'sha apartamentga joylab turibdi. Ko'rasizmi, bu prostinalarda aka bir xil qilib sotib olishda ham bunaqa xiyonat qilmaslik kerak-da. Sotib olganda men onkologiyada bir xil haligi seriy bir xil bosiq bo'lish kerak-da. Ota, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, ota? Qayerdan keldingiz? Rishtondan. Rishtondan? Bu soqat bo'lmayaptimi bu yigitcha? Futbolga ketib qizib ketdingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi, ota? Mana deb saytingiz bilan tabriklayman. Men shular boshqarma boshlig'iman. Birorta kamchilik yo'qmi deb keldim-da, ota? Rahmat, yo'q, zo'r yigit bo'ladi. Doktor bo'lasa? Mana deysiz. Kamchilik yo'qmi? Yo'q, rahmat. Juda yaxshi. Bananlar yaxshimi? Katta bo'lish kerak. O'zbekistonni bayrog'ini ko'taradigan yigitlar bo'lish kerak-da. Zo'r bo'ladi. Nima yig'layapsiz? Aka,
insanlar var ki, salam mehirde sezadda mehirde mehir hakiki bo'lsa tibbiyotni mana shunaqa o'zgartiramiz. Yig'ilmayapti. Har bittasiga yetadi. Mana shu yaxshi fazilatni beraman doktorni o'rgataman. Hech narsa qilganimiz yo'q. Yig'lab olyapsiz. Nimaga yig'layapsiz, opa? Xizmatingizdamiz. Men bosh har bitta shifokor yangi tizimga aylanadi. Mehrlilikni o'tadi. Bo'ptimi? Rahmat. Bu yigitchi. Assalomu alaykum. Hali arsonlarga o'xshaydi-ku u yigit-a? После nima? После охоты dedi. Ovdan keyingi. Ismingiz nima sizning? Sheroz. Sheroz. Nayes. Qayerdan keldilar? Do you speak English? Yo'q. I know speak English little. You? Tilni bilish kerak. Chet el tilini bilish kerak, kitobni o'qitish kerak bularga. Har birta uyga bayroqni ilib qo'yish kerak. Kecha boshqarmaga bayroqlarni ilib qo'ydim. Vatanparvarlikni o'rgatish kerak. O'zbekistonni kelajagida bular, tushunmi? Prezidentimizni, xalqimizni umidi katta bulardan, xudo xolisa. Rus tilida ham, ingliz tilida ham bemalol gaplashadigan bo'lish kerak. Do you speak desam, jitcha deyapsiz. Qaysi so'zlarni bilasiz? Kerak 30%. 30% qaysi so'zlar? Kar degani nima degani? Kar ozi. Radi. Mashina degani. Mototsikl. Apple chi? To'g'ri, olma degani. Ha, o'rganib olasiz, mana des. Nima bo'ldi o'zi sizga? Mashinaga ketdi. Ehtiyot bo'lish kerak-da endi, mayli. Yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Yaxshi. Dorlar berishatmi, kamchilik yo'qmi? Zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Ha? Bizga ruxsat bering endi. Ha? Rahmat. Assalomu alaykum. Bu qizchachi. Yaxshimisiz, qizim? Sog'ligingiz yaxshi. Qayerdan keldingiz? Farg'ona tuman. Ay, yaxshi. Sizga nima bo'ldi? Biz oyog'imiz singandi, mas to'ydirgandi, endi oldirdi o'shani. Yaxshi bo'lib. Qoryaptimi? Kecha operatsiyadan chiqdi. Bugun yaxshi bo'ldi. Endi yaxshi bo'ldi. O'zi ham doktor bo'lasa bu qiz, endi shu doktorlarimizni ko'rib doktor bo'lasiz-da, xudo xolasa, qizim. Necha sinfsiz? 3-chi. Juda yaxshi. Rus maktabdami, o'zbek maktabdami? Yo'q, o'zbek. Qaysi tillarni bilasiz? Ona tili. Ingliz tilini ham o'rganing. Bo'ptimi? Yaxshi o'rganing, o'qing, ha? Yaxshi bo'lib qoling. Rahmat. Sog' bo'ling. Menga nima yo'qmi? Xizmat yo'qmi? Topshiriq yo'qmi? Ha, yaxshi. Yaxshi o'qitish kerak bular. Kelajak ularning qo'lida. Siz eng zo'r doktorlar bo'lasiz, xolasa. Ha? Gender tengligini ta'minlab, sizlardan ham chiqish kerak nimalar? Zo'r-zo'r sportsmenlar chiqish kerak. Ha, nechta qizlarimiz chempion bo'lyapti, bayroqni ko'taryapti. Paralimpiadada chempion bo'lyapti, olimpiada chempion bo'lyapti. Mashina olib bergiz keladimi onangizlarga? Qanday yoqimlisiz mashina olib bersiz. Men ham xursand bo'laman. Bizda o'sha yoshligimizda gaplashgan qiz chempion bo'ptilar. Ha? Bo'pti. Kelishdikmi? Sog' bo'ling, sog' bo'linglar, yaxshi bo'lib qolinglar. Yaxshi o'tkazinglar hayotlarni. Bu kishimcha uxlab turgan ekanlar biz bezovta qildik-da, momon siz, ha? Mana gaplashkilar ham kelgan yo'q. Uyquni bussa shunaqa-da, men kechirim so'rayman, uzr so'rayman. Sizlar tabriklagani chiqdim-da. Qayerdan keldilaringiz? Farg'onadan. Nima kamchilik? Kamchilik. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Yaxshi kunlar ko'rishaylik, rahmat katta. Rahmat, rahmat. Aka qattiq ishlang, navlarni ham qarang, ey. Onlarda bitta-bitta qiyshiq yopishtirilgan, to'g'rilang, siz bo'lim mudiri kim bitta? To'g'rilamaysizmi? Qarang, qanday yopishtirgan? Artga kelib, navlar chirib ketdi. Bo'lmasa, chiroyli boshqatdan qildirish kerak-da. Navlarni ham qarang, siz ko'chlarini boshqatdan do'stalonni qilib, zo'r qilib qilmaysiz, zo'r qilib o'tirmaysizlar, chiroyli bo'lib. Onlarni qarang. Sinov. Pediatriya bo'limi. Kim bo'lim mudiri? Здравствуйте. Как вы? У вас всё хорошо? С праздничком вас. Спасибо вас также. Вот
начальник управления здравоохранения. Пришел навести вас, поздравить вас. Спасибо, и в том числе больных. Спасибо. Если какие-то пожелания, если вопросы будут, я готов ответить. Нет, у нас пожелания, чтобы только наши дети были здоровы. Новая администрация управления здравоохранения открытая. Всегда я готов принять вас, вижу, услышать как вы там вас. Красиво сделали, около Устра. Везде так должно быть. Везде да. Флаг нашего государства, везде цветы, чтобы уже пришло время, что народ должен чувствовать да. нашу любовь, медицинскую любовь. Наше отделение. Угу. Сколько коек? У нас 30 коек рассчитано. Угу. А сколько сейчас? На сегодня у нас с утра было 16 больных, потому что мы недавно открылись от карантина, 7 больных выписали. Assalamu alaikum. Hormaylar endi, hormaylar. Nima kamchiliklar deb o'zim chiqib keldim-da. Что вас беспокоит? Что вам сделать? Kamchiliklarimiz yo'q. Это ординаторская же офис. Знаете, я что хочу? Я в Америке учился. В Турции учился, в Германии. Я хочу, вы же основное время здесь проводите, правильно? Я хочу, чтобы врачи в хороших условиях, чтобы сидели, жили тут. Вот книжки, это очень похвально. Первый раз в экстренных книжках я вижу. Чтобы у каждого врача должны книжки, и у вас тоже везде, чтобы была профессиональная медицина. Не, ну мы, вы знаете, наше отделение, мы все время повышаем свою квалификацию, занимаемся, вот тесты решаем. Недавно мы все 500 тестов отработали, которые на категориях. А молодые есть врачи? Молодых молодые тоже есть, надо подтягивать. Конечно, и молодые врачи. Где они? Тоже. Они сейчас, они на дежурство приходят. А, на дежурство. Но мы с ними тоже занимаемся, они приходят. Надо вот устал шагать лиды кучетрышки, да? А вы? Равно тут сунули. Хурсанман, танышканды. У меня замечание. Мэнши нарсаларды юхачиш керек, да? Мунулар нема деген? Но доуру, да? Туаймастерды язып койши. Тибиот ходымы чи? Созыдан, таш көрнышыдан чи? Мадамиятлиги, манавиятлиги білініш керек, да? Халқа чи? Зиоап керек деген тибиот ходымы, ухтучи. Вообще, біз инсанлар, мәні устазым етерлер, да? Самбылан гепляш етірген, да? Sezish kerak inson ma'naviyatlik gaplashib ma'naviyatlik madaniyatlik inson bilan gaplashayotgan debdi. Врач таким должен быть. Я буду это требовать. Врачи теперь будут заниматься. Сегодня поручение дал. Наукой будут заниматься, языком будут заниматься. Будем изучать английский язык, русский язык. Do you speak English? Do you speak? Немножко. I know speak English little you. Немножко, я много не знаю. Medium, little. Да. You and you? Ну, некоторые слова. Ну так, со школьной. Когда... Давайте, вы начнете изучать английский. Я помогу, чтобы вы были за границей. Европейскую медицину должны посмотреть. Она кучейш керек, ишляш керек. Сызан, апа, много пенсияга харакат кылышы жок. Ман яңы келдим. Узым бераман күчтү басамыз бирле. Медицинаны Фарғонада тибиотуну көтөрөмүз бирле. Omad tilayman. Palata pokazhite. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi davolanyapsizmi? Bezovta qildik, uzr. Hayit bilan tabriklab kirdim, boshqarma boshlig'iman. Boburjon ismim, Pirimqul Bobur Qahramonovichman. Kamchilik yo'qmi? So'xatmayapsizlarmi? Yo'q. Kimlar bu kishi? Samirbek. Samirbek dam olyaptilar ekan. Davajite. Kecha bular qabul qilindi, o'tkir obstruktiv bronxit bilan yo'tal, bezovtalik, nafas olishga qiyinlashish. Hozir bugungi kunda muolajalar boshladik. Muolajalardagi ahvol ancha yaxshi. Ertalabki obhod paytida bola qoniqarli, kayfiyati yaxshi. Gemodinamikalar stabil.
Hozircha o'sha kechagi buyurilgan muolajalar bo'yicha muolajani davom ettiryapmiz. Qo'shimcha dorilar taklif qilinmadi. Holati yaxshi, o'zgarish bo'lmadi. Bolalarni ham uydan ruxsat bermaslik kerak-da. Biz zo'rini bersak uydan olib kelmaydi. Мы должны предлагать самый хороший вариант. Я это в онкологии всё у нас сделано. Bir xil anatomik zo'rlarni olganman-da. Chiroylikka ham ishlaylik, sifatiga ishlaylik tibbiyotni. Bolalarni ham Şerelik uyuz kurup çıkarsa bu inventarizasyon bu çıra alayım aslında. Başka çakılayla. Assalamu alaikum. Yakşı mısınız? Bayramlar bulan. Rahmetin zarini. Bu çakalağımız bugün reanimatsiya bölümünden biri bu oldu. İki tomonlama bronxopnemoniya obstruktiv sindrom bulan. Molecelerle devam ettiriyapız. Holati yakşı. Kamçililer yok mu? Yok, kamçililer yok. Ha, yakşı. Oğul bulan mılar bu kişinin? Kızalak. Kızalak mı? Nima ismlari? Sumayyaxon. Sumayyaxon. Qayerdan keldilar? Chimyon. Juda yaxshi. Salomatlar. Bo'pti Sumayyaxon. Qopti. Yaxshi bo'lib qoyinglar. Rahmat. Birorta kamchiligingiz bo'lsa, menga ayting. Vrachlar yaxshi qarashyaptimi? Ha, yaxshi. Kamchiliklar yo'q hamma. Ayting, kamchilik bo'lsa aytsiz, bugun mashhitda hal qilgani chiqdim-da men. Ham bayram bilan tabriklab, ham rahbarlarning shu oyog'i yerdan uzilmaslik kerak-da. Ya takoy, obyektivni chiqdim. Bugun majlis qildim. Majlisga kirib, har birtasidan so'rashib, oldin vrachlardan so'rab, nima bezovta qilyapti? Billam, bitta oila bo'lib har qilaylik shuni. Bitta oila, bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun. Shu tamoyilni qilib, meditsinani aka Farg'onada tibbiyotni ko'tarmasak, bizdan hukumat rozi bo'lmaydi endi. Yangi rahbariyat tayyor oldilaringda. Qanaqa xizmat bo'lsa, ya gotov. Я с вами буду. Хорошо. Один звонок, я здесь буду. Если вот какая-то помощь нужна или поддержка какая-то, я всегда готов. Сам харакет кляпыз. Окей, на меня. Рано турсон. Азиза Бахадым. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Ota, yaxshimisiz? Ya, doktor bo'ladi shekilli, bu juda yaxshi kutib oldilar mana. Kulib. Ravshanbekov Muhammad ali 9 oylik chaqalog'imiz Quva tumanidan kelgan. Ikki tomonlama bronxopnemoniya obstruktiv sindrom bilan bugun muolajalar davom etayotganiga 3-chi kun. Bolaning holati stabil. Hansirash belgilari, yo'tal belgilar, tana haroratini ko'tarishlari to'xtadi. Hozir holat stabil, gemodinamikasi yaxshi. Ko'rsatkichlar hammasi qoniqarli. Diplomat yigit ekanda bu yigit, diplomat yaxshi. Oy, ma'nat bersana. Muhammad ali. Ha? Yaxshi bo'lib qoldingizmi ota? Juda yaxshi. Kamchiliklar yo'qmi? Yaxshi qarashyaptimi? Yaxshi qarashyapti. Hayit bilan tabriklab chiqdim-da. Mana. Tabriklayman. Dunyoda eng ezgu niyatlar tilayman. Prezidentimizni, hokimimizni salomlarini yetkazay, tabriklarini yetkazay keldim. Muhammad aliga ham ma'qul keldim shekilli. Yaxshi qabul qildilar. Yaxshi bo'lib qolinglar, sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sovuq emasmi xonalar, yaxshimi? Yo'q, yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, ota? Ismlari nima? Muhammadjon. Muhammadjon. Bular ham Quva tumanidan kelgan. Nafas yetishmovchilik, hansirash, yo'tal bezovtalik, obstruktiv bronxit tashxisi qo'yildi. Muolajalarni olyapti. Bugungi kunda holati yaxshi. Gemodinamikalari yaxshi, ko'rsatkichlari qoniqarli. Bola yaxshi, emishlari yaxshi, tana harorati hozirgi kunda yo'q. Nafas yetishmovchilik, hansirash belgilari o'tib ketdi. Qo'lni qo'yib yuboring endi, Mamajon aka. Hatto o'shib oldilar, qo'yib yubormayman. Yaxshi bo'lib qolinglar, tabriklayman bayramlar bilan. Sog' bo'linglar. Rahmat. Kamchilik yo'qmi? Yo'q, yaxshi. Ovqatlari yaxshimi? Ha, bu yaxshi. Nech mahal ovqat beryapti? Chimahal. To'rt mahal emasmi? Ertalab nima yedilar ertalab? Ertalab qo'shib ichdik. Tasha, aha. Ha, bitta suyuq ovqat, kompoti, salatlari bilan
Juda yaxshi. Juda yaxshi. Yaxshi bo'lib qoldingiz. Rahmat. Там наша процедурная, здесь вот где дети занимаются. Да, здесь вот они. Спортом надо заниматься. Спортом. И правильно надо кушать. Я вот себе, на себе показываю здоровую жизнь. Без живота спортом занимаюсь. И я вам тоже советую. Ну, мы тоже. Заметно, что вы спортсменка. Не уставайте. А вот есть недостатки тоже. Должны мы. Это самый А почему? А почему вот где вот флаг, национальность, давайте, чтобы в этом парламент я тоже вот было. Я вот эту национальную, вот эту сказку, это национальная там от, на стенах нарисовали. Вот, Боллар, ёшки, да, в этом парламент клеили. Флаг у меня это в кабинете. Байрог, в этом парламент клеил, кустрыш кереде, бу ёш авлотты. Это вот национальная сказка. Вот здесь вот. Байроган хоп поинг. Харбитте, Harbette balinsaga bayroq qo'yinglar dedim-da. Kabinetdan bor bayroq. Tashqarilarigizga qo'yib qo'yinglar. Qayerlar demaynalar xonalar. O'zbekiston очень хорошо растёт. Придёт время, я вам обещаю, что сюда тоже будут учиться. Мы это чувствуем на себе, поэтому приедут. В области медицины не только. У нас, вы знаете, не только в этом Махларыны алдык да. Рахмат энди. Сау болуңуз. Рахмат сизге. Рахмат. За внимание, которое вы нам оказали. Мен битте нерсеге тоғлап кетейин. Мен шу сиз кошлар хуниң да. Хорошо. Сиз өзү қанын чиройлу кийим алганыңыз, устоз. Мен шуларды мына сиз кош қоймастан достанондай қилиб иштедик, чиройлу қилдик. Шуқа ремонтларга дичче шу замечание. Кармашкалар қиламиз. Это тоже наш дом. Здесь уже вот так вот сделали. Это ручная работа наших больных. Очень классно. Вот это вот тоже ручная работа. Все, ручная. Все вот ручная работа, все здесь. Этот холл вот такой вот сделали. Значит, как не тоже. Зря меня к вам привели. Здесь есть работа, здесь есть качество. А я обязательно спасибо. Везде побуду и желаю всего наилучшего в мире. Спасибо. С праздничком еще. Вам спасибо, вас также с праздником. Табриклеем вам байрам дарбулан. Сырзиям. Рахмат сау болин. Сен табриклеем. Сау болин, рахмат сау болин. Шунака рахбарият келді енді. Яңги рахбарият, яңгиче фикірлер деген рахбарият. Ең асосисы хиянат кылмай деген рахбарият. Дуа қаласа, су вашим молитвами, дуа қылып тұрсаларың, анча яхшы орынларға алып шығамыз. Фарғона тілбиотына. Рахмат көтті. Рахмат. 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 Сіздер, хормей, хормей. Сіз бес ота қылдың ма? Сіз бес ота қылдың. Бәке олелей ма? Мана машиналарға итибар беріңді. Мана олар чеп, мына юма қарайын. Зор Zor nimaga buni yozib qo'yganda, shuni kompyuterdan chiqarib, chiroyli qilib qilish kerak. Bu narsalar ularni-chi bu etikasiga to'g'ri kelmaydi tibbiyotda. Yangicha kravat, yangicha nima, eskicha yondashuv. Siz chiroyli medsestrasiz qarang, siz shularni qilmaganingiz qarang. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bayram bilan tabriklab chiqdim, boshqarma boshlig'iman. Sohbat tanishdi qizi. Kecha невнимательный болып, реально литр кровь, он на кече лапароскопически операция клиния, на сторонний туберкулин. Яхшы болып қалдыңызмы? Кемчілігі болма? Ай, яхшы. Яхшы болады хамасы. Хайз білян табриклап чықтым да? Сау болин, сау болин, сау болин. Көп үйден мамшы кеттірем. Оны қалар дейін қоймасы керек. Ай, ол чырол емасы.
Keşirib olaman. Ben şunu onkologiyada qilganman da. Shipir orasilar mana shu burchaklari qolaveradi. Xirurgiyada yaxshi artiring. Mana qarang. Mana hamma joyda artiraz, mayit qolib ketaveradi. Chichcha mehr. Chichcha kichik tibbiy xodimchi esa mana qarang, mana chichcha mehr. Shularni remont uzoqroq ushlab turaylik, xonimizaj. Hukumatni puli, hammamizning pulimiz vatan, hammamizniki. Ha, juda tozalikni qattiq ushladim onkologiyada. Mavlarda ham har bitta detalida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Biz o'taqib bizda. Yo'q. Onajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizni ko'rgani chiqdim, onajon. Yaxshimisiz? Hayotlaringiz bilan. Boshqarma boshlig'imiz. Yangi bo'ldim. Hurmatli prezidentimizni, hokimimizni tabriklarini yetkazay deb chiqdim-da. Yaxshimi? Yaxshi davolanyapsizmi? Juda yaxshi qolish. Qayerdan keldingiz? Kelganlarda. Nomlar to'g'rilang, onajon. Mana, endi yaxshi bo'ldi. Rahmat. Nima bilan? Davolashdingiz? Nima, Bekzod, baqangi? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Men shundan keyin yaxshi endi chiqdim hozir. Nech kun bo'ldi kelganingizga? Kecha chiqdim. Qarasizlar, aytaman chiqdim. Ha, kecha kelyapsiz. Kecha kechasi. Nima operatsiya bo'ldi ekan hozir aytishadi doktorlar. Appendicit. Appendicit? Yaxshi. Qayt ko'ngingiz aylmayaptimi? Yo'q. Yaxshimi? Yaxshi xizmat ko'rsatishdimi? Dorilar berishyaptimi dorilar? Ya o'zingiz oldingizmi, to'g'ri sanating. Menga aytavering, men. Yo'q, qilishyapti mana. Hozir ham 3 ta bo'lmoqda. Ha, yaxshi. Qo'llaringiz issiq. Yuzlaringiz issiq. Yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Bemor Yusuf va Salimaxon bizga soat 20:30 da kecha kelishyapti. O'tkirapingiz tashxis bilan tuzilgan. Bemorni soat 23:00 da neurotrauma narkozi ostida ko'rikdagi oldik. Diagnoza pulmonozoy forma, mahalliy respiratoriy problem. Endi ta qanday qilasizlar aka appendicitni? Yetka yoshi katta bo'lsa, to'rt bo'lsa, endi trakeani qilamiz, o'zi rekomendatsiyasi ham shunaqa. Va u shundan ko'zim qilinsin. Chisto etikim savrajeni. Onajon, sog' bo'ling. Rahmat. Hayitlaringiz bilan. Menga xizmat yo'qmi? Yo'q, juda bo'l bolalar. Bo'ldi. Xursand bo'ldingizmi? Boshqarma boshlig'i ham endi mana shuna pastga tushib, sizni oldingizga kelib, xabar olib, mana shunaqa yangi rahbariyat. Xudo xolasa, ishonchli o'xlaymiz, onajon. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Sizchi? Meniki ham. Nafaska bo'lsin, xastalik ta'minotini bajargan bizga ikkinchi sutkan. Yaxshi. Sog' bo'ling. Hamma. Qo'limni qisingcha qo'lama. Ya sindirib olmaymiz, qo'l nozik bo'ladi. Hammalaringga. Zo'r bo'lsa yaxshi. Laparoskopiyani shu eng zo'r laparoskopiyada yuqori texnologik operatsiya 2-chi kun oyoqdasiz uje. Ha, xudo xolasa. Endi tobini og'iz dedimizgacha dunyoga ketib qolamizmi deb xayollar yuz yoqqa ketdi. Rahmat doktorlarga hammasiga, vrachlarga ham, mana shu sestralarga, sanitarkalarga. Sizlarga ham tanjolingiz sog' bo'lsin. Qushda yengil bo'lib ko'chalar to'ldirib yuraveringlar. Umringiz uzoq bo'lsin. Bola bunaqa deyotganlari, oldi o't foyda operatsiyasi olinsa 5 kun yotmasiz. Qimirlamasdan yotdirdi. Yuzi zo'nt turardi. Bu narsani yangi texnologiyachli operatsiya bo'lganligi uchun bugun o't foyda olsa, shu yettasiga mana o'rnidan odam turardi, yuradi tashqarida. O'sha rahatchi. Ruxsat bering endi menga. Mayli. Hamisha, oq yo'l. Tanjoling sog' bo'lsin, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Onajon yaxshimisiz? Bu Turdiyeva, bu tug'ma kasalxon. Tug'ma kasalxon. Ha, eshitmaydi, gapirmaydi. Ular bizga 3-chi aprel kuni o'tish kasalligi deb boshqa xabar qilyapti, mutaxassislar. 4-chi aprel kuni YRPG PST tekshiruvi bo'ladi. Rahmat. Insonchi mehrni albatta so'z bilan ifodalash sezadi. Mehrni baribir inson mehrni faqat so'z yoki eshitish bilan emas, onajon. Rahmat sizga. Yaxshi bo'lib qolasiz, xudo xolasa. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Yaxshi bo'lib qolasiz. Yo'q, naqmi, ma'lum qo'yaman.
Sağ olun. Onajon. Yaxshi bo'ladi. Yaxshimi? Rahmat, rahmat. Duo qiling bizga. Rahmat, onajon. Rahmat. Rahmat, rahmat. O'kishim qulayapti. Ha, siz opangiz, xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Hammasi joyida, siz doim yurtboshini himoyalaridasiz. Yurtboshini himoyalaridasiz. Sog' bo'ling. Onajon, duo qiling endi. Duo qiling. Turmang, turmang, duo qiling. Yurtimizni tinchligini, yurtboshimizni umrlarini, hokimlarimizni elimizga duo qiling. Bemorlar mana aldab, maktab duo qilib chiqib, duo bo'lib ketishyapti. Sizlar uni sog' bo'ling, ishlaringiz omad bersin, tan jonni sog' bo'ling. Allohu akbar. Xush kelibsizlar, yaxshi o'tkazinglar bayramlarni. Sog' bo'linglar. Men uzr so'rayman. Bezovta qildik-da. Sog' bo'linglar, rahmat, rahmat. Rahmat. Qatki yuraylik yana. Yo'q, vaqtda bola qo'lim o'p shi qolmadi. Nima? Bular buks alohida yeringli kasalliklarida alohida qiladimi? Endi bitta hozir dasi nima qilyapti? Bular o'sh qolmadi. Erkaklar, ayollar asosan bemordan keyin 3 tadan qilib qo'yadi. Nimalar? Meni kasallar ko'payib qolsa 4 tadan. Yo'q. Bunisi bog'lov xonami sanab. Dam olishyapti. Bezovta qilmaylik. Kichik noqulaylik keltirar ekan. Yo'q, hozir to'g'ri ishni bo'ltaychi, o'zi shunaqa bo'lib, boshqa bitta bo'limda 10 pullik deganda juda yaxshi, ma'qul nima bo'libdi, ishing emas. Sog' yaxshimi? Qalays, bayramlaringiz bilan tabriklayman. Boshqarma boshlig'i. Boshqa boshqa kelgan chiqdim-da. Bobur Qahramonovich yaqinda bo'lganlar. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tib qoldingiz. Mana, menga qarang. Qarang. Mana shuni chiroyliroq qilsa bo'ladi-da, internetga kirib turib, mana shuni qo'yishni texnikasini qilsiz, mana bu bemor xafa bo'ladi-da, mana muomala qilsak-chi. Bahodir Mirzayevich, mana yaxshi xalq, biz xalq shunaqa yaxshiki, yaxshi buni. Mana Germaniyada ko'rdim, Amerikada ko'rdim, shunaqa chiroyli bog'lasa bo'ladi shularni. Mana, mana to'g'ri tushuning, bu endi sizni emas, o'zimizni ichimizdagi e'tiroz bo'ldimi? Chiroyli bo'ladi, xudo xolasa. Nima qilib yuribsiz, qanaqa odamsiz, nima qilib yuribsiz? Aylanib yur deyishdimi? Ha, juda yaxshi. Ko'proq harakat qilishingiz kerak-da. Ayog'iga nimalar elastichni bitta qildi. Nima diagnozlari? O'tkash kasalligi boshlanib turibdi. Sasiyani post operatsiya. Sasiyani post operatsiya laparoskopiya. Nasib ushijing hammasini yurgizyapmiz-da. Yuqori texnologik operatsiyaning eng zo'ri shu-da. Hamma doktorlar yaxshi. Qayerdan keldingiz? Kirgilikdan. Ha, yaxshi. Hammalar yaxshi qarayapti. Yaxshi bo'lib qoling, sog' bo'ling. Rahmat. Bayramlaringiz bilan yana bir bor. Sog' bo'ling. Rahmat. Abxod qilsam, abxod qilsam. Abxodni qoyma qoynasin, bilasizmi abxodni? Biroq do'narashim hozir. Mana men xirurgman-da. Siz tushundingizmi demoqchiligim? Bo'ldi, bo'ldi. Bunaqa bilan bo'lmaydi, tibbiyotni qattiq qiling hamshiralarga. Tartib, tartib, tartib. Sifatli joydan sifat chiqadi, Bahormazovich. Mana biz boshqargan galavrach bo'lib ishlaganman. Biz boshqargan joyga borsangiz, meditsinalar abxod boshlandi desa, shunday tayyor bunaqa bo'lmasin. Bugun endi bayramni tabriklagan chiqdik, lekin professional talab qo'ya olaman. Inshaalloh hozir hayron bo'ling. Qattiq ishlash kerak, Sherali aka. Eski tizim mayli, bo'ldi qoldi. Yangi tizimda ishlaylik. Har bitta qarchiga tozalikni ushlaylik. Xalq sezsin mehrli tibbiyot borligini. Har bitta bo'limga, har bitta hamshiraga,
keyin hamshira olinishiga, ishga olinishlari, nimalarning muomalalari, muomala madaniyati, hamshiralarning kiyinishi, xalq kelganda birinchi qadamidanoq labbay Apajon, labbay, akajon, labbay, aka nima xizmat deganda yo'q. Shunaqa mehrli tizim qilaylik. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bayramlaring bilan, bayramlaring bilan. Bu yigitcha kim? Assalomu alaykum. Ey ota, yaxshimisiz? Qayerdan keldingiz? Ha, Sobir buloqdan. Bu yigitchi, assalomu alaykum. Yaxshi. Yaxshi keldilaringmi? Assalomu alaykum. Kamchilik yo'qmi? Men boshqarma boshlig'iman. Bir kamchilik bo'lsa, qilaylik. Sunnat degani keldi. Ye, bo'ldimi sunnat? Ha, yaxshi bo'ladi hammasi. Zo'r bo'ladi-da. Mana des. Tabriklar, bu to'y ekan-da bugun, ha? Ha, mana des. Mana des. Zo'r. Sizchi? Akasi, Xudoyorxon. Gruppa poddershki, Xudoyorxonmisiz? Juda yaxshi. U Xudoyorxon ism xonlar ismi ekan, Qo'qon xonligini boshqargan. Siz ham shuna bo'lishingiz kerak, vatanparvar bo'lib bu yigitchani oldiga olib. Jamolxon. Jamolxon. Jamolxon aka? Jalolxon aka. Bo'ldimi? Sport bilan shug'ullanish kerak. Vatanparvar, vatanni sevish kerak. U qiladigan ish ko'p. Kelajak shularda qo'lda-da. Ingliz tilini o'qiyapsizmi? Ha, yaxshi o'qiyapsizmi? Mani ismim Xudoyorxon, nechi inglizchalar? Qaysi til bo'ladi? Dadalarimisiz siz? Yo'q, amaksi. Albatta bitta chet tilini bilish kerak. Kelajak shuni. Harakat bo'lyapti. Xo'pmi? Rahmat sizlarga, mahsulotlaringizga. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog' bo'lasizmi? Yaxshi, siz bugun sizmi navbatda? Sizchi butun mana shu shoshilinchda yuzisizda sizdan mana yangi rahbar bo'lib talab qilayotgan narsa meni eng xushmuomalali shirin so'zlik har birta bemor kelganda labbay nima dardingiz bor? Nima sizni bezovta qildi? Qayerdan keldingiz deb yomon inson yo'q. Yomon inson yo'q. Faqat shirin so'z bariga deycha quloq solib dardini olish kerakda. Shunda bo'ladi-da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akajonim. Yaxshimisiz akajon? Yaxshimisiz. Qo'rqlashdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar aka? Sog' yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tinchmisizlar? Bitta talab. Aka, shirin so'zlik. Shirin so'zlik. Shifoxonada-chi mehrli tibbiyot borligini ko'rsatib ishlaylik. Yangi rahbariyat, men qo'llab-quvvatlayman. Lekin-chi dardi bilan keladi-da. Dardi bilan kelganda shu ko'kragidan itarmasdan chuqurlab so'rashib, yichi egiluvchanroq bo'lib, shuna qilib ko'rsataylik. Farg'ona tibbiyotini posbonlari sizlarsizlar-da. Posbon degani bu ona qilish emas. To'g'ri tushuntirib, egilib yaxshi ishlash kerak. Shunaqa bo'ladimi? Mana shu bayroq sharafda bu. Men uchun men shuna yigitman-da. Bayrog'imiz, gerbimiz sharaf. Men boshqarmaga birinchi qilgan ishim O'zbekiston bayrog'ini ildirib qo'ydim. Bu bayroqni taqib yurgandan keyin bu bayroqdi. Xalqqa vatanim deydigan yigitlar taqatdi bu xalq. O'shani shuni oqlash kerak sharafdir. Qanaqa yordam bo'lsa, men tayyorman yordam berishga. Nima kamchiliklar bor? Qiyinchilikmi, bir narsa bormi? Nima qiynayapti? Bo'lmasam joyda yaxshi ishlaymiz siz. Bu sizda ham bormi bayroq? Yo'q, bizda endi yangi. Ya'ni, sog' bo'linglar. Hayitlaringizdan tabriklayman. Antikorrupsiya.